Qarib bir oy davomida Superliga havosidan nafas olmadik, ammo comeback ancha shiddatli bo'ldi. Turonning tarixiy g'alabasi, Andijonga katta futbolning qaytishi, OKMKning esa qoqilishi bilan tur yodimizda qoldi. Yaqin daqiqalar davomida 14-chi turni sarhisob qilamiz. Superliga 2-chi davrasi super to'qnashuv bilan start oldi. O'yin avvalidan favorit aniqdek ko'ringandi, ammo o'sha kuni Buxoro stadionida dahshatli kurash kechdi. Yaponiyaning Turon jamoasi ko'hna shaharga safar qilib, irodali g'alaba bilan qaytdi. Bellashuvni maydon egalari faol tarzda boshladi. 3-chi daqiqada Humoyun Mirzo Eminov o'zi boshlagan hujumni chiroyli gol bilan yakunlashi mumkin edi, lekin uning zarbasiga aniqlik yetishmadi. 13-chi daqiqada mezbonlar maydonda bir kishi kam bo'lib qoldi. Fayzullo Jumaqo'ziyevga nisbatan maydon markazida qo'pollik ishlatildi. Avvaliga referi kartochka ko'rsatmadi. Keyinchalik VAR'ni o'zi borib ko'rgach, Sevalot Nihayevga to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka ko'rsatdi. O'yinning endigina 13-chi daqiqasi o'tib borayotgan bir vaqtda ushbu fol uchun qizil kartochka. To'g'risi tushunmadim. Oradan 6 daqiqa o'tib Jumaqo'ziyev jarima maydon tashqarisidan super zarba yo'llab hisobni ochdi. Fayzullo sobiq klubiga hurmat saqlagan holda gol qancha chiroyli bo'lmasin, uni nishonlamaslikka qaror qildi. Birinchi bo'lim yakuniga yaqin maydonda keskinlik oshib ketdi. Ikkinchi bo'lim boshida maydonda ancha faol bo'lib turgan Shohmalik Komilov chiroyli gol urishi mumkin edi, biroq Luka Kukich to'p darvozaga kirishiga yo'l qo'ymadi. Shohmalikning aylantirib yo'llagan zarbasini darvozabon bartaraf etishga erishdi. 63-chi daqiqada oradagi farq yana bittaga oshdi. Shohmalik Komilov nihoyat maqsadiga erishdi. Qanotdan uzatib berilgan to'pga Komilov bosh bilan zarba yo'llab, darvozani ishg'ol qildi. Bu hali hammasi emasdi. O'yin mana endi boshlangandi. 82-chi daqiqada ikkinchi qavatdan amalga oshirilgan hujumlar va nihoyat o'z samarasini berdi. 2 daqiqa avval maydonga tushgan Jo'raboyev hisobni qisqartirishga erishdi. Ikkinchi gol ham uzoq kuttirmadi. 84-chi daqiqa. Norxonov chiroyli fint bilan raqiblarini ortda qoldirmoqchi edi, lekin himoyachi jarima maydoni ichida hujumchini yiqitdi va bu penalti. Nuqtaga yaqinlashgan Norxonovning o'zi zarbada adashmadi. Qo'shib berilgan daqiqalarda o'yin shunchaki yondi. Qana edi ligada har bir o'yin shunday ssenariy ostida ketsa. 90 daqiqa faol bo'lgan yaponliklar qo'shib berilgan daqiqalarning so'ngisida g'alaba golini kiritdi. Gol muallifi yosh Asadbek Saidxonov. Shu tariqa Turon mavsumdagi ilk g'alabasini Buxoroda tantana qildi. Yoshlarga e'tibor qaratayotgan yaponliklar natija olishni boshladi. Bardavom bo'lsin. Navbatdagi o'yin Toshkentda kechdi. Birinchi davrada amaldagi chempionni mag'lub etgan Olimpik bu safar derbida mag'lubiyatga uchradi. O'yin tezkor gol bilan boshlandi. Sherlar a'zosi Diyor Xolmatov 3-chi daqiqadayoq bellashuvda hisobni ochdi. Cheranning uzatmasidan keyin olimpiyachilar darvozaboni xatoga yo'l qo'ydi. Jarima maydoni ichida fursat poylayotgan Xolmatov o'ljani boy bermadi. 17-chi daqiqada Banashak oradagi farqni yana bittaga oshirib qo'yishi mumkin edi. Hujumchi darvozabonni ham aldab o'tdi, lekin to'pni o'zidan uzoqlashtirib yuborgani uchun vaziyatni zarba bilan yakunlay olmadi. 33-chi daqiqa. Amaldagi chempion maydonda bir kishi kam bo'lib qoldi. Axrorovga nisbatan qo'pollik ishlatgan Muhammadqodir Hamraliyev hakam tomonidan ikkinchi bor sariq kartochka bilan ogohlantirildi va maydondan chetlatildi. 53-chi daqiqada uchrashuvdagi ikkinchi gol kiritildi. Tezkor qarshi hujumni Dragan Cheran samarali yakunladi. Bu uchun serbiyalik futbolchi Sayfiyevga katta rahmat aytsa bo'laveradi. Kiritilgan gol Draganni yana to'purarlar poygasida yaqqol peshqadamga aylantirdi. 2-o'rinda 9-ta gol bilan Rubin Xebay bormoqda. O'sha kuni Olimpik ham Paxtakor ham umuman o'ziga o'xshamadi. Kapadze shogirdlari maydonda bir kishi ko'p bo'lib harakat qilgan bo'lsa-da, Sherlarning ojiz nuqtasini topa olgani yo'q. Hujumlarda ham mahorat yetishmayotgan edi. Paxtakor esa o'yinning katta qismini mayda follar va yotib olishlar bilan o'tkazdi. Chempionga yarashmaydigan holat. Shunday bo'lsa-da, Sherlar birinchi davradagi mag'lubiyat uchun revansh oldi. Shuningdek, bu kichik tarixiy g'alaba sifatida ham eslanadigan bo'ldi. Shu kungacha sariq ko'klar Olimpikni mag'lub etish missiyasini uddalay olmayotgan edi. Andijonga katta futbol qaytdi. 14-chi tur doirasida Andijon o'z maydonida Nasafni qabul qildi va 0-0 hisobida durang o'ynadi. Bungacha Burgutlar o'z o'yinlarini qo'shni viloyat Farg'onada Istiqlol maydonida o'tkazayotgan edi. Anchadan beri ta'mirlash ishlari sabab stadionga kira olmayotgan muxlislar shu kuni Bundesliga muhitidan da zo'rrog'ini tayyorlab qo'yishgani ma'lum bo'ldi. Tabiiyki, bu futbolchilarga duh berdi. Dastlab Osmon qiroli o'z uyiga qaytdi nomi ostida ulkan banner ochildi. O'yinga start berilishidan ma'lum soniyalar oldin esa muxlislar arenaga maxsus lentalarni uloqtirishdi. Shundan so'ng uchrashuvga start berildi.
Dastlabki xavfli vaziyat 6 daqiqada Nasaf ishtirokida sodir bo'ldi. Uzoq masofadan Jambuli Jigauri Litovga qo'riqlayotgan darvozani nishonga oldi, ammo uning zarbasi ko'ngildagidek chiqmadi. 10 daqiqa o'tib borayotgan bir paytda Muhammadkarim Toirov Nasaf legionerlardan kam emasligini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi. U olisdan Umid Ergashev darvozasi tomon zarba yo'lladi. Jigauridan farqli ravishda uning zarbasi aniq chiqqandi. Ergashev to'pni qiyinchilik bilan qaytarib qoldi. 35 daqiqada Mateus Lima Cruz qiyin vaziyatda qolganiga qaramay Nasafni hisobda oldinga olib chiqdi, biroq hakam ushbu vaziyatda o'yindan tashqari holat borligini qayd etdi. Takroriy lavhalardan ko'rgach esa uning bu qarori to'g'ri ekani ma'lum bo'ldi va gol inobatga olinmadi. Qirq ikkinchi daqiqa Litovka Andijon xalqi uchun qahramonga aylangan lahzalar. Posbon dastlab Nasrullayevning kuchli zarbasini qaytardi, keyin esa Bozorovning tepgan to'pi ham darvozabon tomonidan zararsizlantirildi. Shu bilan bir taym ortda qoldi va tabloda 2-0 o'zgarmay qoldi. Ikkinchi bo'lim starti esa birinchisiga qaraganda nisbatan sokinroq o'tdi. 60 daqiqada hakam Varga yana bir bor murojaat etdi. Bu safar Andijon vakili qo'pol harakat uchun maydondan chetlatildi. Sardor Azimov butsasining tag qismi bilan ochiqchasiga raqibning oyog'iga zarba berdi deb topildi. 86 daqiqada stadion mezbon jamoa muxlislarining xushtak sadolariga to'ldi. Boisi maydonda Jigauri xurma chaqiliqlari qilishni boshladi. U Andijon futbolchisini haqorat qildi va maydonda futbolchilar o'rtasida kelishmovchilik boshlanishiga sabab bo'ldi. Shuni hisobga olgan hakam unga ikkinchi sariqni ko'rsatdi va Jambuli maydonni boshini ekkancha tark etdi. Bu uning rasmiy o'yindagi debyuti edi. Afsuski, ilk uchrashuv Nasaf legioneri uchun yorqin xotiralar bilan esda qolmaydigan bo'ldi. Shu tarzda Andijon Nasaf o'yini nursiz durang bilan yakun topdi. Mezbonlar 1 ochko ishlab oldi, mehmonlar esa 2 ochko yo'qotdi. Vodiydagi navbatdagi o'yin Istiqlol o'yingohida kechdi. Bu safar mezbon Neftchi o'z maydonida Metallurgni qabul qildi va kutilganidek g'alaba qozondi. Bellashuv starti mezbonlar hujumlari bilan o'tdi. 7 daqiqada Ulug'bek Hoshimovning zarbasini bekobotliklar posboni bartaraf etdi. Birinchi bo'limda farg'onaliklar kuchli bosim ostida raqibni qamalda ushlab turdi, biroq yo'lbarslar gol urishni uddasidan chiqa olmadi. Ikkinchi taym ham maydon egalarining ustunligi bilan davom etdi. 72 daqiqada esa farg'onaliklarning tinimsiz harakatlari o'z samarasini berdi. Umarat Hamzodaning qanotdan ajoyib tarzda uzatib bergan to'pini Abbos G'ulomov boshi bilan darvozaga joylab qo'ydi. 1-0. Shu tariqa Farg'ona yo'lbarslari muhim o'yindagi 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Ahamiyatlisi bekobotliklar matbuot xizmati o'yindan keyin raqib kuchli ekanligini, hattoki durangga ham imkon qoldirmaganini ta'kidlab o'tdi. Klublarimiz raqib kuchiga ham tan berishni bilishadi. Ko'z tegmasin. Toshkentdagi Jar stadionida OKMK Surxon bilan to'qnash keldi. Gollarga boy kechgan bellashuvda kutilmaganda OKMK mag'lubiyatga uchradi. O'yinning 1 daqiqasi ham sokin tempda o'tgani yo'q. Ikki jamoa ham u tomondan bu tomonga hujumlarni kanda qilmadi. Buning samarasi o'laroq 12 daqiqada hisob ochildi. Martin Boakening qanotdan uzatib bergan ajoyib pasidan so'ng Abdulla Abdullayev to'pni Surxon darvozasiga joylab qo'ydi. Javob goli ham uzoq kuttirmadi. Silvan Usnimeli jamoasining tezkor qarshi hujumini golga aylantirdi. Bu to'p amalda uchar turponlarga qo'shimcha kuch bag'ishladi, biroq birinchi bo'limda darvozalar boshqa ishg'ol qilinmadi. Asosiy vaziyatlar keyingi taymga olib qo'yilganini keyin bildik. 48 daqiqada muxlislar bahsdagi 3-chi gol guvohi bo'lishdi. Diyor Ramazonov ikki raqibini chalg'itib, sherigini birga bir vaziyatga chiqarib yubordi. Tayyor sovg'ani qabul qilgan Asadbek Karimov darvozabonga imkoniyat qoldirmadi. 1-2. 82 daqiqa o'tib borayotgan bir vaqtda Asadbek Karimov favqulodda yulduzga aylandi. U ikki raqib qurshovida qolganiga qaramay Botirali Ergashev qo'riqlayotgan darvozaga parashyut uslubida gol urdi. Qanday muhim o'yinda qanday chiroyli dubl. Bu Asadbekning joriy mavsumdagi 3-chi goli sifatida tarixga kirdi. Bundan oldin u Nasaf darvozasini 11 metrlik nuqtadan ishg'ol qilgandi. Hamma OKMKdan javob kutib turardi. Xo'sh, o'z oldiga ancha jiddiy maqsadlarni qo'ygan Qosimov jamoasi comeback qila oladimi? 87 daqiqada kiritilgan Abdullayevning goli barcha ha deyishga majbur qilayotgan edi. Tayanch yarim himoyasi Boake tashlab bergan pasni tala tutdi, darvozaga tiqib yubordi. Comebackgacha bir qadam, ammo bu juda ko'p ekan. O'yin yakuniga qadar olmaliqliklar hisobni tenglashtirishga bor kuchi bilan harakat qildi, ammo darvozalarga boshqa to'p kiritilmadi. OKMK fantastik kechgan uchrashuvda Surxonga 2-3 hisobida imkoniyatni boy berdi. Toshkentdagi yana bir o'yin Bunyodkor va Sug'diyona jamoalari o'rtasida kechdi. Toshkentda kechgan yana bir bahs. Bunyodkor o'z maydonida Sug'diyonani qabul qildi va mag'lubiyatga uchradi.
Boshkovich o'z sobiq jamoasini bu safar jazoladi. Bellashuvning 6-daqiqasida ilk xavfli vaziyat yuzaga keldi. Usmon Ali Usmonaliyevning uzoqdan yo'llagan zarbasini Milan Mitrovic qiyinchilik bilan bartaraf etdi. 12-daqiqada uchrashuvda hisob ochildi. Zenan Zaymovichning bosh bilan yo'llagan ajoyib zarbasidan so'ng top darvoza ustuniga tegib qaytdi. Qaytgan topni esa Javohir Qahramonov bo'sh qolgan darvozaga ohista yo'lladi. Birinchi bo'lim so'ngida jizzaxliklar yana bir marta tablodagi hisobni o'zgartirdi. Bu safar birinchi golni urgan Qahramonov Zaymovichga ajoyib tarzda topni yetkazib berdi. Belgiyalik legioner esa birga bir vaziyatda sovuqqonlik bilan foydalanib, hisobni ishonchli ko'rinishga keltirib qo'ydi. 0-2. Ikkinchi bo'limda jizzaxliklar ishonchli o'yin namoyish etdi va raqibning hujumdagi imkoniyatlarini cheklab qo'ydi. Shu tariqa tartibli futbol evaziga Sug'diyona Toshkentda 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Boshkovich bunyodkordan alamini oldi. Toshkentliklar esa yangi bosh murabbiy qo'l ostidagi ilk mag'lubiyatini qabul qildi. Turni Navoiydagi bahs yakunlab berdi. Birinchi davrani peshqadam sifatida yakunlagan Samvel Babayan shogirdlari Navoiyga safar qilib, Qizilqum ustidan qiyin g'alabaga erishdi va yana Paxtakorni turnir jadvalida ortda qoldirdi. Uzoq masofani bosib o'tgan namanganlik muxlislar sevimli jamoasining golini uzoq kutishmadi. 3-daqiqadayoq Jamshid Boltaboyev jarima maydoni tashqarisidan kuchli zarba yo'llab, Ilyosovni ojiz qoldirdi. O'tkazib yuborilgan goldan keyin maydon egalari faollashdi va bu 13-daqiqada o'z samarasini berdi. Rahimbek Karimov Nabahor darvozasi tomon penalti belgiladi. Lochilar sobiq futbolchisi Islom Kenjaboyev nuqtada adashmadi va muvozanatni tikladi. 20-daqiqada Nabahorni darvoza to'sini goldan qutqarib qoldi. Katta tezlikda jarima maydoniga kirib borgan Islom Kenjaboyev kuchli zarba yo'lladi. Yusupov bu vaziyatda hech narsa qila olmadi, lekin to'sin namanganliklar joniga oro kirdi. Birinchi bo'lim oxirida Oston Urunov jarima maydoni ichida yiqitildi. Karimov farni o'zi borib ko'rgach, uchrashuvda ikkinchi penaltini belgiladi. Bu safar Nabahor foydasiga. Nuqtaga yaqinlashgan Jasur Yaxshiboyev juda ishonchsiz va kuchsiz zarba yo'lladi. Ilyosov joyidan deyarli qimirlamagan holda to'pni egallab oldi. Shu tariqa bo'lim durang bilan yakunlandi. 2-taym avvalda Lochinlarning yangi futbolchisi Toma Tabadaze Abduxoliqov o'rniga maydonga tushdi. 57-daqiqada Tomada yaxshi imkoniyat bo'ldi. Jamshid Iskandarov o'z uslubida yangi jamoadoshini to'p bilan ta'minladi. Tapatatsiyaning zarbasini esa Ilyosov qaytarishga erishdi. 2 daqiqa o'tib Tomas sherigi Jasurni golli vaziyatga chiqardi. Yaxshiboyev aybini yuvdi. Chaynab berilgan nonni shunchaki yutish qolgandi xolos. Bu safar Ilyosov ham darvoza ustuni ham Qizilqumni goldan qutqara olmadi. 1-2. 65-daqiqada Yaxshiboyev yana darvozani ishg'ol qildi, ammo yon hakam bayrog'ini ko'tarib o'yindan tashqari holatni qayd etdi. Uchrashuv so'ngiga qadar mezbonlar qancha harakat qilmasin, tablodagi hisob o'zgarmay qoldi. Ammo shuni aytishim mumkinki, Qizilqum men kutgandan ko'ra ancha qattiq qarshilik ko'rsata oldi. Yoki Navahor bor kuchini oldindagi muhim bahslarga saqlab qo'yganmikin? Kim biladi deysiz. Turning eng yaxshilarini aniqlashda ham davom etamiz. Tur futbolchisi Jar stadionida OKMKni ko'mgan sobiq konchi Asadbek Karimov. Asadbek o'z dubli bilan Surxonga muhim bo'lgan 3 ochkoni taqdim etdi. Tur murabbiyini aniqlashda biroz qiyinchilikka duch keldik. Safarda tarixiy g'alabani tantana qilgan Yorqin Nazarov, Toshkentga kelib 17-18 yoshli bolalar bilan bunyodkorni yutib ketgan Boshkovich va shaxmat partiyasida Qosimovni mag'lub etgan Sergey Arslanov bor edi. Biz Arslanov nomzodida to'xtadik. Turning eng chiroyli goli esa Buxoroda urildi. Jumanqo'ziyevning golini qayta-qayta ko'rsangiz arziydi. Azizxon Murodov nasabdan kelgan o'yinchilar hozir esa navbatdagi zarba va hisob ochilmoqda. Turon vakillari ajoyib uslub. 14-chi turning eng e'tiborga molik vaziyatlarini muhokama qildik. Xo'sh, turning qaysi vaziyatlari sizning yodingizda qoldi? Nasafning Andijonda ochko yo'qotishi, OKMKning Surxonga mag'lub bo'lishi, fikringizni izohlarda yozib qoldiring.